Bir jinoyat izidan. Avtomashinadan saqlaning. Ochig'i, so'nggi yillarda bu fikrlar jamiyatimizdan biroz bo'lsa-da uzoqlashib bo'lgan edi. Sababi qonunchiligimizdagi tub islohotlar natijasida avtomashinani o'g'irlash holatlari keskin kamaydi. Ta'assufki, hali hanuz oramizda eskicha qarashlar girdobida tushib qolgan, birovning mulkini o'zlashtirish orqali oson daromadni ko'zlagan yurtdoshlarimiz ham yo'q emas. Kuni kecha Buxoro shahrida xuddi shunday jinoyat qayd etildi. 2020-yil 19-noyabr kuni soat 23:49 larda Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga shaharning Gazli shoh ko'chasida yashovchi 1998-yilda tug'ilgan fuqaro telefon orqali xabar qilib, Ahmad Yasaviy ko'chasi 1-uyda joylashgan Maroqand kafesi oldida turgan o'z boshqaruvidagi oq rangli Cobalt rusumli avtomashinasini noma'lum shaxs olib qochib ketganligini ma'lum qildi. Ushbu murojaat navbatchilik qismida zudlik bilan qaytdan o'tkazildi va hodisa sodir bo'lgan joyga chiqqan tergov tezkor guruhi tomonidan kechiktirib bo'lmas tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borildi. Holat yuzasidan noma'lum shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267 moddasi 1 qismi ya'ni transport vositasini olib qochish bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlaridan iborat tuzilgan tergov tezkor guruhi tomonidan olib borilgan qidiruv tadbirlari davomida noma'lum shaxs tomonidan olib qochib ketilgan ushbu avtomashina Buxoro shahar Gulshan ko'chasida joylashgan sud tibbiy ekspertiza binosi oldida qoldirib ketilganligi aniqlandi. Shundan so'ng jinoyatni sodir qilgan noma'lum shaxsni aniqlash maqsadida keng qamrovli tezkor surishtiruv va tergov harakatlari olib borildi. Va natijada ushbu jinoyatni Buxoro shahar Xo'ja Tamband ko'chasida yashovchi 1992-yilda tug'ilgan yakka tartibda ishlovchi shaxs sodir qilganligi fosh etildi. 2020-yil 19-noyabr kuni mast holatda edim. Moshinga o'tirdim. Sovuq yeb ketib bitirgandim. Moshin yo'q ekan. Moshinga kirdim. Isindim. Keyin rulga o'tirib haydadim. To'yigacha ketdim. Keyin uydan tushib, uyni oldan tushib, moshinni joyga qoldirib ketdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Uzr kechirasiz. Boshqa qaytarilmaydi. Uzr kechirasiz. Mazkur holatni sodir etgan shaxs bugun o'z qilmishidan pushaymon. Ammo avtomashinagina emaski, uni olib qochib, xohlagan joyga berkitishning imkoni bo'lsa. Nima bo'lganda ham ushbu fuqaro endilikda qonun oldida javob berishi muqarrar. Shu o'rinda barcha fuqarolarimizni yuqoridagi kabi jinoyatlarning qurboniga aylanib qolmasliklari uchun o'zlariga tegishli bo'lgan avtotransport vositalarini duch kelgan joylarda qarovsiz, eshik va oynalarni ochiq holda qo'yib ketmaslik, zamonaviy qo'riqlov pultlariga ishonib, mashinalar salonlarida turli xildagi moddiy qimmatliklar, pul va shunga o'xshagan boyliklar, muhim hamda sir saqlanishi lozim bo'lgan buyum va hujjatlarni qoldirmasliklari to'g'risida ogohlantiramiz. Bir jinoyat izidan.